Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz, xudo xolasa. Buzoq fermamizga, naslli buzoqlar fermasiga, xudo xolasa. Toza Aberdeen Angus buqalaridan keldi. Ishqvozi bo'lsa mana, xudo xolasa kelaverasizlar. Mollarimiz haqiqiy originaldan kelgan. Bugungi sanamiz 5-iyun haftaning chorshanba kuni olinyapti mana videomiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Javob alaykum assalom. Sog'ingiz yaxshimi? Charcha qolmayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Buqalar keldi, xudo xolasa. Gap yo'q olaygan. Originallardan, aka, 100%lar. Gap yo'q. Bular premium Estoniyaga kelganda. O'z bahosi anaqasi aytib turibdi, aka, sifati, kachistivasi. Sutdan chiqqan hammasi? Yo'q, aka, bular juda bahaybat bahaybat. Gap yo'q olaygan. Mashalloh. Sutga to'yganlar. Kachistivasiga, aka. Sifati zo'r. Sanog'iga emas, kachistivasiga baho beriladi. Kachistivasiga baho beriladi. Necha bosh keldi? 22 bosh. Talajjon. Labbi aka. Sut emdilarimiz yo'q hozircha. Yo'q, hozircha yo'q. Angustlarimiz bor aka. Angus ham. Numera deydilar, orqalarini qarang. Baho bering orqalarini. Bir joyda olib boqama. Mana qurbonlikka kattalarini sotishgan akalarim bo'lsa, shunda bir joyda o'nni ko'rin, shunda tashab qo'ysa maza qilishadi. Bunday qilaylik. Bir joyda oladigan odam bor, ya'ni unaqalar ham chiqadi, lekin donalab oluvchilar ko'pda bizda kanalda. Aka, bir donaga ham sotamiz. Bir donaga ham sotilaveradi. Mablag' to'layapti mana. Voy, montajga qarang. Gap yo'q lekin. Hozirgi kunda ko'ryapsiz, buzoqlar narxi o'zingiz bilib turibsiz. Aka, buni kachistivasiga baho berishsin. O'zi kechagina mana bir joyda sut emdisini 9 million deb. 9 million deysiz. Bu aka, xudo xolisa, har qanaqasiga yutishadi. Endi to'g'ri boshlayotganda qimmat, lekin buni boqib bitta ko'rishgan odam xudo xolisa. Gap yo'q, vashi. Naslga olishsa, aka, qo'rqishmasin buni. Umuman. Nimaga bu odam ham yutqizmaydi, xudo xolisa. Ustalarga. Xo'p. Eng qiziq joyida narxini bitta chiroyli qilib kelishtirib. Sal u yoqqa bu yoqqa yurg'izmaylik, aka, bularni. Bo'ldi, degan qilib gapiramiz. Aka, mahkam turing siz. Sal u yoqqa o'tsa. Sal molni ko'rsatib olmasak, hozir narxini esa. Mana qolar. Bitta ko'rib olinglar molni. Yaxshilab. Zo'rlari, hammasi mana qarang. Bitta-bitta abaqa yurg'izib ko'rsatib olaylik molni. Mana bularni qarang, aka, chizib qo'yilgan jonivorlar, orqasini qarang, mana bu qarang. Dumi o'zidan baland, ha qarang, dumi kalta. Gap yo'q. Endi gapirsa reklama ko'p o'zi. Ha qarang. Hamma molimiz o'sha. Ha qarang, aka, bularni. Sifatini qarang. Bular aka. Privaznoy ekan bular. Tirib-tirib, chertib-chertib deydi-yu. Shunaqalaridan bular. Privaznoyda, to'g'rimi? Ha, privaznoy. Ha qarang, orqalarini qarang. Mashin karobka bo'ladi. Bironta bir nimasi yo'q, aka. Umringizdan baraka toping. Soniga 22 bosh, aka. Pashta standart ekan, hammasi, ha? Molini qarang, e. Oldini qarang, kengligini mollar. Ukrelarini qarang, aka, buni qarang. Voy, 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 voy. Trinovka qilgan bolalarga o'xshaydi, qarang. O'shani ayt, e. Gap bo'lishi mumkin emas. Nechta qilib berasiz? Ishqvozga. Bir joydami, aka? Bir joyda, ha, bir joyda. Ishqvoziga mazaq sotamiz. Hamma xizmat ichida. Dumba savatdi, hozir ma'lumot, ha. 16 million so'mdan bir joyda, aka. Bir joyda 16 dan. 16 million so'mdan. Tepadan ko'rsatay mana. Hurmatli aka, ko'ring. Ey, tepadan turib ko'rsatyapman. Mana qarang, 16 dan. 16 dan. Bitta gap aytaymi, tanajon. Bir joyda olganga 15 yarim dan deylik. Yo'q, unda sal nima qilmay qoladi-yu. Nima? Sifatini ko'ryapsiz-ku, nimagaligini mana yaxshi bilasiz, javobga. Bir joyda bo'ladi-da. Oka, bundoq qilaylik. Qarang. 15 milliondan Jamoldin aka. 18 milliongacha bor. 15 milliondan 18 milliongacha. Ha. Bitta. Ha. Donalab olgan. Ha, endi men 16 milliondan bir joyda deyotganim, aka. Qoraqalpog'istongacha dastavkasini ichida qilib beraveraman. Dastavkasi ichida? Bir joyda bo'lsa 16 million so'mdan Qoraqalpog'istongacha. Xohlasa kartaga o'tkazib yuborishadi. Xohlasa naqd berishadi. Donalabga mashinasini oldim, bir dona o'zingiz video olib tashlab bering narxi bilan desa. Ha, aka, bundan buni ichida tanlab ajratib bo'lmaydi o'zi. Bu cho, aka, juda katta nimadan chirtib-chirtib olingan. Bo'ldi. Sifatni tushungan, ana sifat uyg'unligi deydi-yu. Shunaqa. Birontasini ko'ryapsizmi, bir bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'qmaganini ko'rsating, aka. Ushamizni bonusga qo'yib yuboraman. Sifatiga ham har tomonlama. Sal narroq o'tinglar, narroq o'tinglar, akalar. Bunday kallalarni ko'rsating, mana, aka. Misol. Yuzi o'zi bu. Odamlar bilib turibdi, o'zi tozaligi. Moli bormi desa bor de, aka. Oyoq qismlariga e'tibor bering. Mana, aka. Yaxshi. Aytib turibdi-yu mollarni to'ni toza. Kelishtiriladi, sizlar kelib savdo qilaverasizlar. Donalab olmoqchi bo'lsangiz, onlayn savdo qilib beriladi. Kartaga zakalat o'tkazsangiz, molingiz yetib borgandan keyin qolgan pulni berib yuborasizlar.
همیشه شونه خیلی شکل کل نیابته همه گام اتلاف میشه. کیلو میلاس نبل میمی آکه من. کیلاس بل میمی. کیلو گی سات میمی ولی که. شون دالی. خان داور شون دار. ماشته توی من خیلی دنبال کورست نکه. بات بات بیا کوت کزیلی. اکیلارم آمریکا دن روسیه دن گرمانی دن. بات بات کوت کزیلی نیاگران یا بات بات. بات بات سیکی کوت کزیلی. من اگرای. من اگر. هدج نور. بر دان عسل کوت کزیلی بر دان عسل. من اکیلار بات بات کوت کزیلی کورست دوریلی. 100 پایس انجوس بکنم از. ماشته بات بات کوت کزور عسل داخل است. یکی ابی عالیه گن. همه نیو دو ماشین اخ بکار دادن بلو ارزی من اکیلار. بول بول کی تورس کی تورس شکوت کی تورس کی ات کی تورس من سیکن سیکن شش ماستن بسم الله وای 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 دست که لام سیکن چی ده بول یارم اینو بیاک یارم اینو بیاک کی تزورم کاملا کی خوش تری نه کاملا که من نره کارم خیلی مورد من یارم. بول یوری نره که. بول نره کارم کی ترسون خوگان خوچی. آنها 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 جان وارد. من اونا که نسل خوناجیلرم بار من هکلا خوناجیلرم ساتلده ساتلده آکی بله خنگ ساتی اند بله بله آکی شویتیم بار استونیم بار من انگیسور گاچ دنم بار انگیسور گاچ من استونه بله نیش بله بله چه آکی قراره 7 میلیون نه 13 میلیون چند بار بهت کلیشتر کلیشتر بیارم از بودتی گرفت بله آنو تجارت آنو خانی آنو خانی سودایی بیارستم که؟ رحمت کی ورزش نکه؟ خانه گام اتلاف کردم از سپتیگه گیاه بولش میکنیم از جانوالله زور مالله میشه. زور آبک من تو نالیک لمندی بله بله تو دخ. تو نالی دنم میکی تر بله. بله بله دارم کاری. 60 فویس 65 فویس گیاه گوش بره سیم از یک پیت درست سیم از گوشه کیلونیله سودایی بیارستم آنلاین سودالر با داخل است بی خجالت علاقه چخور است من آقای یوت که یه میشین کورساتی من آقای سلیوس من هم من سلیوس فقط سلیوس تو ازی که نه که پیگان سام افساله گیا بیا سودا از کلیشتر بیرونی از من سر آب نشده مال آلم نزد باخسون این دوکه بر نرسه همه نرسه با خاص بله سپت منو میخنات از بله سو تو پدره منو قصد من خلاص نویب بولادم. زود کیست؟ مزاقلیست من داخل است. آقا توشولار نگاریم. پویس ابریدن اینجاست. آیالار نیا کاریم این دکه نه. کالته کالته جانوار. آه منه اوکی. یکن نهالی منه. آه کاری. آه توشی نگاری. آه کاری. بوین از دنبال بله اوکی. بوین. یه ویالی. بوین. بو سیمرسه بوین باره. آمریکایی که بقال واره کت دوکیتی ات باش تون نالیو. هت توش نگاری بله داخل است. کیلو راسته.